Yo, o'zi 10-15 yil oldin qizlar chiroylilari rasmga tushmoqchi bo'lsa, bunda kamerani yuziga yaqin olib kelib rasmga tushardi, eslaysizmi? Nima olib kelib? Yuzi joyi o'zgarmadimi? Bitta qiz butun jamoani qanchalik o'zgartirib yuborishi mumkin ekanligini hozir barchamiz guvohiga aylandik va ana endi shu holatning mutlaqo teskarisini tomosha qilishga taklif etmoqchiman. Yer yuzida bor yo'g'i bitta erkak qolsa, million ayol kishini erkalasang boshingga chiqib qoladi deydi. Agar yaxshilab erkalamasang qo'shningga chiqib ketib qoladi. Maqol: o'zingga ehtiyot bo'l, qo'shningdan o'g'il kutma. Xo'sh, saroyda nima gaplar? Siz yana qiz farzandli bo'ldingiz. Yangilik haqida gapiring iltimos. Shohim, yangilikni qo'ya turing. Xo'sh. Kecha tunda saroyda ko'rinmadingiz? Mana sizdan boshqa qilgan ishlarim ham bor. Ha, nima ovqat yedingiz? Mastavi ichdim. Ikkinchisiga? Ikkinchisiga uxlab qoldim. Kanizak, siz nima ovqat qiluvdingiz? Shohim, chuchvara qilgandim, kelmadingiz? Sen 15 yildan beri chuchvara tugasan bor. Men xonim qilgandim. Sizlar uni tanimaysizlar. Saroyimizda yangi oshpaz paydo bo'lgan. Kistati qo'li juda ham shirin ekan. Shohim, huzuringizga elchi tashrif buyurdi. Ayting kirsin. Kiring. Hello. It's me. Oh, elchi. Sandaki elchim bo'lganda elchixonadan chiqarmagan bo'lardim. Shohim, buyuring, boshini tanasidan judo qilay. Tanasiga tegmang, boshi bilan ishim yo'q. Shohim, elchining aytishicha Kleopatra jang qilmoqchi. Shu Kleopatra jang qilib charchamadi. Elchi, sizga ruxsat. Elchixonani oynalarini ochib kutib turing. Rahmat. Shohim, huzuringizga Misr malikasi tashrif buyurdi. Ayting, kirsin. Marhamat. Oh, Misr malikasi. Sizdan Misrni hidi kelyapti. Yuzingizni ko'rsating. Ko'rsating, Misr malikasi. Dadasi? Chuchvarani tugib qo'yding, xotin. Dadasi? Ha? Shuncha tuyaning ichida nima qilib matillab yuribsiz? Bular kim? Kanizaklar. Kaniza? Menga qara. Sen davronda asilding. Millionda asilding. Endi meni yerimga asyapsanmi? Ha? Xotin, sen tushunmading. Kaniza demadim. Kanizaklar deyapman. Nima farqi bor, dadasi baribir otlayapti-ku. Shohim, ruxsat bering. Hozir men yakkalanga ruxsat beraman, pistaqil. Dadasi, men sizga umuman tushunmadim. Bilasizmi, men sizni qo'ychandan beri qidiraman. Uyga kelib dilbizirni qo'ysam, yer tubidan sizni ko'rsatayotgan ekan. Ko'rishim bilan cho'g'a-cho'g yugurib keldim, dadasi. Qayerdan kelding? Mana Chilonzordim, o'sib bitdi-ku. Siz bilan birga-birga yashaymanmi deb kelsam, siz bu yoqda o'nga birga yashab yurgan ekansiz-ku. Shu hunaringiz ham bormi, dadasi? Ey xotin, bir erkakka 40 hunar oz. Oz to'zib ketganingizni qarang, nima ovqat yeyapsiz? Mastava ichdim. Ha, shuda. Uydagi oshni qadriga yetmagansiz, lekin ko'chadan mastava ichasiz. Ey xotin, men bu yerda rol o'ynayapman. Ye? Yana syomkami? Ha. Ey dadasi, shuncha epizod o'ynagandan ko'ra qishloqqa qaytib geroyda o'ynasangiz bo'lmasmidi? Tushundim, xotin, o'ynaymiz geroyni. Hurmatli erkaklar, maslahat. Ko'p ichmanglar, ko'p chakmanglar, ko'p zarar. Qaytaraman, ko'p zarar. Men ichmayman, chakmayman, lekin ko'p zarar. Dada,
orası biz ko'pchilik bo'lsak erkaklar ham yashayoramiz. Lekin biz siz hayot bo'lmaydi. Hayot bo'ladi. Bo'lmaydi. Hayot bo'ladi. Bo'lmaydi. Ey xotin, men oldin ham gapirganman, hozir ham qaytaraman. Hayot bo'ladi.